Assalomu alaykum. BBC O'zbek xizmatining podkastiga xush kelibsiz. Bugungi mavzumiz: Isroil G'azo urushi, antisemitizm va antisionizm o'rtasida qanday farq bor? Isroil va G'azo o'rtasidagi to'qnashuv zabtiga olar ekan, ijtimoiy tarmoqlarda odamlar antisemitizm va antisionizmni farqlab olishga harakat qilyapti. Bu atamalar nimani anglatadi? Antisemitizm yahudi xalqiga qarshi salbiy kayfiyat va tushunchalar yig'indisi bo'lib, asrlar davomida mavjud bo'lgan. Antisionizm Isroil davlatining mavjudligini hazm qila olmaslik, unga muxoliflikdir. Antisemitizm nima? Yahudi xalqi asrlar davomida o'zlariga qarshi salbiy kayfiyat, qarash va tushunchalardan aziyat chekib kelgan. Ikkinchi jahon urushi mobaynida 6 million yahudi natsistlar va ularning ittifoqchilari qo'lida halok bo'lgan. Bu hodisa tarixga Holokost nomi bilan kirdi. Bugungi zamonaviy antisemitizm turli shakllarda namoyon bo'ladi. Jumladan, global moliya va medianing yahudiylar nazorati ostida ekanligi haqidagi fitna nazariyalari, sinagoglarga hujumlar, yahudiylar haqida haqorat va nafrat to'la nutqlar, ijtimoiy tarmoqlardagi tahqirlovchi memlar antisemitizmning namoyon bo'lish shakllaridir. Isroil haqida turlicha qarashdagi odamlar biror fikr yoki izohning antisemitik ekani yoki yo'qligi borasida kelishmasligi mumkin. Ko'pincha bu kabi tortishuvlar Isroil va sionizm atamasiga ulanib ketadi. Sionizm nima? Sionizm siyosiy harakat o'laroq 19. asr oxirlarida Yevropada paydo bo'lgan. Bu harakat yahudiylar qadimgi Isroil tuprog'i deb biladigan, boshqalar esa Falastin deb ataydigan hududda yahudi milliy davlatini qurishga intilgan. Birlashgan Millatlar Tashkiloti Falastin hududini ikkiga bo'lib, u yerda yahudi va arab davlatlarini tashkil etishni tavsiya qilgan edi. Shu bilan 1948 yili Isroil davlati tashkil topgani e'lon qilindi. Biroq Falastin va uning atrofida yashovchi aksar arablar Isroilning tashkil etilishiga qarshi chiqdi va buni arablar huquqini tan olmaslik deb hisoblashdi. Hozirgi vaqtda sionistik harakat tarafdorlari Isroilni himoya qilish va rivojlantirishini asosiy maqsad deb biladi. Sionizmning ham turlari bor. Masalan, ayrim sionistlar Isroil hozirgi hududdan tashqaridagi ba'zi hududlarga ham haqdor deb ishonadi. Boshqa sionistlar esa bunga qo'shilmaydi. Aksariyat yahudiylar sionistdir, ammo ayrim kam sonli yahudiylar diniy yoki siyosiy sababga ko'ra sionizmni xushlamaydi. Yahudi bo'lmaganlar ham sionist bo'lishi mumkin. Antisionizm nima? Antisionizmni umumiy shaklda Isroilning mavjudligiga qarshilik deb ta'riflash mumkin. Isroil hukumati siyosatini, masalan, g'arbiy sohil ishg'olini, uning atrofida xavfsizlik vajini keltirib, to'siqlar qurilishini va yahudi manzilgohlari tashkil etilishini tanqid qiluvchilar bor. Ular ham sionizm tanqidchilari sanaladi. Ayrim vaziyatlarda odamlar Isroilni shunday tanqid qiladiki, bu tanqid ortida antisemitizm turibdimi yoki yo'qligini bilib olish qiyin. Buning natijasida antisionizm, Isroil davlati mavjudligiga qarshilik antisemitizmning zamonaviy shakli degan ayblovlar ham yangramoqda. Holokostni yod etish xalqaro alyansi Isroilga yo'nalgan ayrim tanqidlarni antisemitizm deb ataydi. Bu fikrga qo'shilmaydiganlar esa bu ayblov Isroilni asosli tanqid qiladiganlarni irqchilikda ayblab, ovozini o'chirish vositasi deb hisoblaydilar. Ayrimlar sionizm yahudi xalqiga hujum uchun bir bahona desalar, boshqalar antisionizmni antisemitizm bilan aynanlashtirish Isroil hukumati va uning qo'llovchilari uchun tanqiddan himoyalanish yo'lidir deydilar. Web sahifamiz bbc.com/uzbek.